Ispaniya chempionati qachon boshlangan? La Ligada birinchi chempionlikni qaysi klub qo'lga kiritgan? Hozir shu savollarga javob topamiz. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Yana siz bilan Yashil Maydon kanali va birgalikda La Liga tarixini eslaymiz. Demak boshladik. 1920-yillarda Ispaniyada futbol juda tez ommalashib ketdi. O'sha vaqtlar faqat turnirlar o'tkazilardi. Muntazam liga yo'q edi. Liga tashkil etish fikrini Arenas klubi direktori Jose Mariacha ilgari surdi. U barcha klublarni bitta liga ostida birlashtirishni taklif qilgan va 1929-yili Espanola de Futbol Federatsiyasi milliy chempionat tashkil etishga qaror qildi. O'sha yilning 10-fevralida birinchi Ispaniya chempionati start oldi. Unda jami 10 ta jamoa ishtirok etdi. Bular Barselona, Real Madrid, Atletic Bilbao, Atletico Madrid, Real Sociedad, Espanyol, Europa, Racing, Arenas Club de Getxo, Real Union klublari edi. Har bir jamoa uy va safar o'yinlari o'tkazishgan. G'alaba 2 ochko, durang esa 1 ochko keltirgan. E'tiborlisi birinchi La Liga chempionligini Barselona klubi o'sha yili 25 ochko to'plab qo'lga kiritgan. Chempionatning ilk uchrashuvi Racing va Barselona o'rtasida 1929-yil 10 fevral kuni El Sardinero stadionida bo'lib o'tgan. Uchrashuvda Barselona javobsiz 3 ta gol evaziga 2 ochkoni qo'lga kiritgan. La Liga tarixidagi birinchi golni Manuel Pereira urgan va tarixga kirgan. La Liga tarixidagi birinchi to'p urar Paco Benzobas. Real Sociedad futbolchisi birinchi mavsumda 17 ta gol urgan. Eng birinchi assist esa noma'lum ma'lumotlar keltirilmagan. Xullas topilmadi-da. Birinchi penalti haqida ham aniq ma'lumotlar yo'q. Birinchi hat-trick muallifi esa Espanyol futbolchisi Juan Armet hisoblanadi. U Real Union darvozasiga 3 ta gol urgan. La Liga tashkil etilgandan so'ng birinchi El Clasico 1929-yil 17 fevral kuni Chamartin stadionida Real Barselonani 2-1 hisobida taslim etgan holda La Liga doirasidagi ilk El Clasico'ni o'z foydasiga hal qilgan. Biroq o'sha mavsum Barselona chempion bo'lgan. Bu La Liga tarixi haqida qisqacha ma'lumotlar edi. Yashil Maydon kanalida qoling.